shu ajoyib bahor qo'ynida yurar ekanmiz. Chiqmadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va bizning qadrli obunachilarimiz. Mana biz hozir mana shu ajoyib o'tlar ichida aylanib yurganimiz. Mana shu bir donagina lolani ko'rib, Muhammad Yusufning Lola qizg'aldoq she'ri esiga tushib ketdi. Mana shu Lola qizg'aldoq atab o'sha yozilgan she'rni sizlarga o'zim aytib bermoqchiman. Meni o'zim ham bilib kelgan ekanman. Mana shu masalalar ichida mana shu Lola kabi qirmizi kiyinib olganman. Ikki sandiq kitob, bir uyum, tuproq. Odamlar ortimda nima desalar, men seni o'zimdan ko'proq Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l, ahu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon, yomon kunlar bir kun, yaxshi bo'lar, yomon kunlar yaxshi. Bo'lmasa hech qachon. Yasha. Yasha chegarada turgandek ogoh Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan hasta shoiriga fido bo'lishim. Bor mening uchun ham ularga qo'rqoq. Lola, Lola jonim, Lola qizim. Kuz to'ylar boshlandi. Ularni men yana ko'rarmanmi? Ayvondan odamdek kuzata olmadim. Kuz to'ylar boshlandi. Lekin bora bitta qizim kuzata olmadim. Demak, taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, Lola jonim, Lola qizim. Biroq ko'nglim sezar mendan keyin. Bir kun bu hovliga odam to'yladi. Hali to'ylar qilib charchaysan ekan. Mening qizlarim eng baxtli. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq. Lola, Lola jonim, Lola qizim. Gulim yaqinroq kel, qaraniya savdo. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol, kimga menga esa havo. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting do'xtirlarga, yorishsa yorsin jism. Jism o'z ulfati jondan tonmoqda. Yuragim kuyib, ichim kuymoqda. Endi osmon yo'q, endi yer yumshoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Buni hayot deyman. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan, qalbimda yo'q faqat sen eting tanho, qabrim ustida ham o'zing bo'lsan. Sen bizning sevgidan xotira bayroq, Lola, Lola jonim, Lola qizim. Ayol qalbing bilan suv kech, olov kech. G'am kelsa boshingdan xushing uchmasin. Xudodan so'radim, mendan keyin hech nomard kimsalarga ishing tushmasin. Ularning qo'lida hamisha izoq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ishing tushsa inim, Muhammadga. Shoirlar ichida ishongim shu. Biroz ichini aytmasa agar, ko'ksi tiniq bola, halol bola u. Faqat sal sodaroq, faqat sal yoshroq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Jon so'ngi boshpana toparkan onda, u yurak ostida derdim men bo'lsam. Ajablanma agar ertaga tongda seni o'pib qo'shni quchoqlab olsam. O'tinchim tepamda yig'lama uzoq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Mana shu muxbir qizning ijodiy jamoasi bilan mana shu masalalar ichida aylanib sayr qilib yurar ekanmiz. Men o'yga tolaman. Muhammad Yusuf mana shu oddiy Lola qizg'aldoq qiyofasida shunday ajoyib bir she'r yozadiki, buni o'zingiz ham tinglab guvohi bo'ldingiz. Biz mana shu bizga atab tuhfalar yaratgan bahorni biz juda yaxshi ko'ramiz va siz ham bahorni juda yaxshi ko'rasiz. Agar bu layhamiz, bu she'rimiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Biz siz uchun doim harakatdamiz. Siz ham bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.